Aziz tili tomoshabinlar, 2019 yilning kirib kelishiga ham sanoqli daqiqalar qoldi. Ko'p sonli muxlislarimizning iltimoslariga binoan biz bugun sevimli san'atkorimiz, ustoz san'atkorimiz Abdurauf Olim xonadonlaridamiz. 2018 yil barcha yurtdoshlarimiz qalbida o'chmas iz qoldirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Boisi ikki mamlakat prezidentlari, janobi oliylari Emomali Rahmon va Shavkat Mirziyoyevlarning oqilona siyosatlari tufayli ham tojik ham o'zbek xalqlari qalbida juda ham shirin xotiralarga boy yil bo'ldi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Avvalambor ustoz sizni Bulakandor Silviniyasi ijodiy jamoasi nomidan va juda ham ko'p sonli muxlislaringiz nomidan 2019 yil bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ustoz, bir ajoyib ijodkor shoiramiz borlar. Ana o'sha shoira Sharofat Turdali nomlaridan mana shu she'riy to'plamni sizga avvalambor taqdim etmoqchiman. Rahmat singlim, xush kelibsizlar bizning xonadonimizga. Aytganingizda 2018 yil juda ajoyib yil bo'ldi deyman. Ikkita davlat o'rtasidagi rishtalar bog'landi boshqatdan. Juda ajoyib, nafaqat san'atkorlarga, butun xalqimizga, o'zbek tojik xalqlarini birlashishga juda katta yordam beradi deyman. 2019 yil bundan ham zo'r bo'ladi, umid qilaman. 2019 yil yangi yillaring bilan hammalaringni tabriklayman. Aziz bo'lakan do'stlar, ham yurtlar, doim bizni yashaydiganlar, mana shu bo'lakan do'st televiziyasini ko'radigan aziz tomoshabinlar, hammalaring oilalaring bilan baxtli, saodat. Judayam hammamiz uchun omadli zo'r yil kelsin 2019. Mana shu bo'lakan do'st televiziyasi jamoasiga ham omad tilayman. Ancha ishlar qilib qo'ydilaring sizlar ham. Kichkina joyda tashkil qilingan televiziya bo'lsa ham mana qo'lda Toshmatov do'stim. Shunga bosh qoshlik qilib, shuni yo'ldan qaytmay shu darajaga yetib kelganlaringga ham sizlarni ham ishlaringga muvaffaqiyat. Nafaqat televiziyadagina, butun boshqa kasbdagi yor do'stlarimizga hammalariga tinchlik omadli yor bo'lsin. Rahmat ustoz ezgu niyatlaringiz uchun. Mana o'zingiz aytib o'tdingiz, 2018 yil siz uchun juda ham omadli yil bo'ldi. Qo'shni O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyurdingiz. Bu yerdagi shogirdlaringiz ham ko'rsatuvlar orqali tomosha qildik. Bir o'zgacha hayajon bilan, o'zgacha quvonch bilan sizni tashrifingizni qarshi olishdi. Taassurotlaringiz qanday? Bu yerda sizni shogirdlaringiz qanday kutib olishdi? 2018 yil mana Tojikiston bilan O'zbekiston rishtalar bog'langandan keyin O'zbekiston televiziyasi mana 3-4 marta chaqirishdi. Ko'rsatuvlarga bordim. Juda ham ajoyib kutib olishdi. Juda ham yaxshi mehmondorchilik, do'stlik, xalq sog'inganiga yaxshi suhbatlar bo'ldi. Ustoz, mana qadr, mehr, muhabbat haqida juda ham chiroyli fikrlarni bildirdingiz. Sizni qadrlagan juda ham ajoyib ijodkorlar bor, o'zbekistonlik ijodkorlar, san'atkorlar. Keyingi paytlarda juda ham ko'p qo'shiqlaringizga sayqal berib, qayta ijro etishyapti. Ana shu haqda fikrlaringiz qanday? Shu vaqtda fikrlarim yoshlar ijro etishyapti mana qo'shiqlarni. Mandan so'rab ijro etganlari bor, so'ramaganlari bor. Lekin men ularga qarshilik qilganim yo'q. Ular ijro etishaversin. Shu qo'shiqni yaxshi ko'rgan bir joyda so'rasa kerakda aytib berayindi. Uni aytmasangiz ham aytgisi kelsa aytaveradi. Aytganini aytavergani ma'qul. Bu sizni ijodingizga qiziqqani. Ha, mani ijodimga qiziqqan. Hozir mana O'zbekistonda ham deylik 80%, 90% qo'shiqchilar mana qo'shiqlarim ham bizni ijro etadi. Mana kechadan oldingi kuni 26 kuni man Sirdaryo viloyat televiziyasi yangi yil bayrami musobaqa qilishdi. Rustam bilan birga bordik, hamda to'yga borib xizmat qildik. Katta ko'rib turibmanda endi bizlarga munosabatlar, to'y ma'rakadagi bizlarga bo'lgan hurmatlar. Mana o'zbekistonlik mashhur san'atkorlar Dilshod Rahmonov, Nargiz va Shohruxxon singari san'atkorlarimiz ko'p qo'shiqlaringizga sayqal berib ishlashyapti. Ko'proq sizga ularning qaysi birlarini ijro etgan qo'shig'i ko'nglingizdagidek chiqyapti. Manga bitta Shohruxxon, Dilshod Rahmonov, Nargiz hammalar mana so'rab aytishyapti. Ravshan Komilov aytadi, Ilhom Farmonov aytadi. Ko'proq o'shalarni manga ijrolarni
o'ziga xos har birtasini hammasi ham ma'qul keldi. Ha, o'ziga xos ijrolar menga ko'p ham ma'qul keldi. Ha. Ustoz, mana men o'zim uchun eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im sizning qo'shiqlaringizdan biri So'zla jonim qo'shig'i. Tinchlik qushi oq kabutar qo'shig'i. Ana shu qo'shiqlaringizning yaralish jarayoni haqida ham to'xtalib o'tsa. Men mana shu 5-chi o'rta maktabda ta'sir olganman. Keyin qo'yganda chizma rasmini tilga olganimni tugatdim-ku. Keyin sportga ham qiziqishim bo'ldi. Lekin qo'shiq yaratish sirlarini bilmasdim. Qo'shiq yaratish sirlarini bilmasdim-da. Birovlarni qo'shig'ini yig'ayverardim. Yo'rab ekan qo'shiqlarni aytardim. Yo'rab Murod qo'shiqlarini aytardim. O'rin bergan ham qo'shiqlarni aytardim. Keyin mana bu Hojiboy ekan. Hojiboy Rahmonov. Shu inson Toshkentda tahsil olganda, Toshkentda teatr rasm bergan, aktyorlik fakultetini tugatgan. Shu odam bahona bo'lib Toshkentga borganman. Shu Toshkentdan shu sohani o'rganaman deb Muhammadjon Mirzayev katta bastakordan shu muzika yaratish sirlarini o'rganganimdan keyin asta-sekin o'zim qo'shiqlarimni to'g'rilashga boshladim. Qiziqishingiz bo'lganda? Ha, qiziqishim bo'lgan shu sohani o'rganaman deb borib Toshkentga borib o'rganganman. O'sha barcha telekanallar orqali sizni ustoz deb hurmat qiladigan san'atkorlarning qo'shiqlari yangrayapti. Shu jumladan bizni Qulaqandozda ham mana to'y hashamlarga borasiz. Yaxshi kunlarda, xalqimizning yaxshi kunlarida sizni oldingizga kelmagan yoki sizdan tahsil olmagan, san'at sir asorlarini o'rganmagan san'atkorlarimiz ustozim deb sizni qo'shiqlaringizni ijro qilishyapti, to'g'rimi? Bunga munosabatingiz qanday? Endi bizlar bir paytlar ustozlarning qo'shig'ini ijro etib yurganku, yoshlarni ijro qilganiga men qarshilik qilmayman, chunki bir payti bilan o'zining yo'lini top ketadi. Qo'shiqlardan ilhomlanib, qo'shiqdan zavq olib, men maktabda akademiyadan ham dars berganman. Bu sohada ham bularga qarshiligim yo'q. Omadlarini bersin. Bizlar qo'shiqlarni aytib, asta-sekin mana shu musiqa yaratishi biladigan o'zimizni ham mana aranjirovka bandib paydo bo'lyapti. Yaxshi she'riyatni yaxshi biladigan adabiyotchilarimiz bor. Shular bilan maslahat qilib qo'shiq yaratishib, yangi mashhur qo'shiqlar chiqsa, baribir bir kun ba'zi birdan chiqadi. Mana bir Xorazmdan Komiljon Panayev chiqdi. Otajon Xudoyga shukr. Ortiq Otajon bilan chiqdi. Andijondan mana Sherali Yuray. Mana Shahrixondan Ozod Beglar chiqdi. Farg'onadan Oxinjoza bor. Sustdan, Namangandan, hamma viloyatlardan bitta-bitta zo'r iste'dodli bolalar chiqib qolyapti. Shundan bizlardan ham yana chiqib qoladi degan umiddamiz. Bog'ing turib hay zolim Gulzor qaysi dunyor qaysi aytsang ki Yomon bo'ldi seni ko'rib ahvolim Bemor qaysi Bidor qaysi aytsang ki Bemor qaysi bidor qaysi aytsang ki
azmını bir bahona bilib man Gülbazmı deyip yor kürgeli kilip man Keç günahım kattık ayıp kilip man Bimar qaysi, bidar qaysi, aysan ki Bimar qaysi, bidar qaysi, aysan ki Sen koşuğundan küygen ben Koşuğundan naman gönlü suygen ben Rastın etsem koşuğundan küygen ben Koşuğundan naman gönlü suygen ben Küyüp suyup sakavatin duygen ben Zor kaysiyor Bazar qaysi aysan ki Zor qaysi Bazar qaysi aysan ki Zor qaysi Bazar qaysi aysan ki Qaysi azar qaysi aysan ki Hozir Toshkent yana qiziqyaptiki Abdurofovga yana konsertlaringizni qilaylik deyishyapti yaqinda borganimda. Qanday fikr bildiryapsiz? Men aytdimki, men albatta qilaman. Xudo xohlasa, men o'zi aprel va may oylariga ozgina sal yurishim sabab o'tgan yili avtomobil avariyaga uchradim. Salomatligimni yaxshi tiklasam, men tayyorgarlik qilyapman men Toshkentda konsert. Xudo xohlasa 2019-yil. 2019-da shu xudo xohlasa shu ishni amalga oshiraman. Men san'at saroyida konsert berganman, yana konsert bera olaman. Men bir 10 ta yangi qo'shiq qo'yganman, hali hech kim eshitmagan. Yangi reportaj qilib turibman, tayyorgarlik. Toshkent bilan hazillashib bo'lmaydi-ku. Toshkent uchun qattiq tayyorgarlik qilish kerak-da. Mana shunga tayyorgarlik qilyapman. Xo'sh, mana yangi konsert dasturiga tayyorgarlik qilyapman, deyapsiz. Yangi qo'shiqlar ham bo'lsa kerak albatta. 10 tadan bir 10 ta 15 ta yangi qo'shiqlar aytiladi. Farog'at Kamolovani bitta she'rlarga qo'shdim. Shu Farog'at Kamolovani Yomg'ir degan qo'shig'ini ham shu san'at saroyida konsert bersam birinchi bo'lib aytaman deb niyat qilib tayyorlab qo'yganman. Lekin sizlarga kamina aytib bermayman. Nima boshqalar eshitmaslik kerak-da, bir shunaqangi sirlari bor bizani ishimiz. Kutilmagan tuhfa qilmoqchisiz. Kutilmagan tuhfa qilmoqchiman, lekin judayam chiroyli qo'shiq chiqqan, yomg'ir degan. Yomg'ir yog'moqda. Hozir ozgina she'rim, she'rlarim. Oqshom bog' kezaman, shtirlar daraxtlar yaprog'i, va shuni sezaman, gullar gullarning yalog'i. Yomg'ir yog'moqda, yomg'ir yog'moqda. Judayam bir chiroyli qo'shiq bo'lgan, lekin farog'at ham eshitib qolmasinlar, man buni bu qo'shiqni mana shu ularga tuhfa sifatida syurpriz deyarkim bizada, shu syurpriz qilmoqchiman. Shu san'at saroyida ijro etib, syurpriz qilmoqchiman. Ustoz, san'atkorni har bir yaratgan qo'shig'i uni bir ijodidagi ajoyib meva hisoblanadi. Shu yaratgan qo'shiqlaringiz albatta har birini mehr bilan yaratgansizki, hamma qo'shiqlaringizni har bir muxlis bir mehr bilan tinglaydi. O'zingiz uchun bir mehr bilan bir boshqacha yaratgan qo'shig'ingiz qaysi deb hisoblaysiz? Men hamma qo'shiqlarim ham men uchun qadrli. O'zbekiston radiosi bor. Mana bu qo'shiqlarim ko'p O'zbekiston radiosida yozilganda, Toshkentda yozilgan. 17 ta qo'shig'im O'zbekiston radiosining oltin xazinasiga kirgan. 17 ta qo'shig'im. Hozirgacha
mahalle radyosundan, başka radyolardan işitip duramaz. Yani ifrge çıkıp duradı, herhalde duradı. Bu koşullardan değil mi? Kaça odam manevi ozma oladı. Kaça odam şunda zam oladı. Kaça odam işi zor bulup keyfiyeti zor bulsa gerek. Ama yüze kursam var. Şuna nasıl ki kıyınçiliği bile erişken bu zaman şun yüze kursam var. Üstaz, bazı sanatkorlarımız şuna koşukla yaratışadı ki uşa koşuklarda, kaysıdır koşuklarda sanatkorla uzun kandıydır hayatı bu. Yok ki stüvüler vardı bu Süleyman'da. Belki bu sabahım sizge yokmaz, yok ki iriştüvüler. Birer bir koşuğunuzda uzunuzda hayatınız aksi etken mi? Başı dadam vefat etkenlerden ki ona yıklaydırdım, koşuk ettim de. Yani yıklatma gül yol onamını, valide mükerramamını degen göyler bu. Yani dadam mahlala vefat ettim. Bari koşuk hayattan gelir, hayattan onu. Başı muhabbet bağdan mı diyen koşuğuna etken petimde o zaman yaşkınlığı getirdim. Kuzumga bir cihandik kurumda yar çıraylı kumlu bahar bu halat sevgi merdağıdan mıdır? Yani o zaman yaşımda masbuka bana 30 yıl buldu ki alayım ağızdan kalkan yok, şu koşu. Ne demek öyleyiz? Kaç koşuktan ki gen Abdurrauf Olimov bulup çıktığında öyleyiz? Ha? Başı akka bu tarz koşularıma maşgul bu. Peki muhabbet bağıdan mı diyen koşuğum bulan, gül buruyan, şaman buruyan koşuğum güzel maşgul gitti de. Hadi bütün başka, İçtimai tarmaklı olarak kalır. Bütün dünya işte yaptı. Amerika'da işte şey yaptıyken, günü bana cezakı tuyga borganımız, Koreya'da okurken böyle. Şu benim astrolojik muhlusuma gel, taklif kıldı, borup geldik. Cezakı da, yani bize hafak gelin, harajatlarını kurtarı yaptı. Borup geliyor ama, kayında benim muhluslarım burada. Başka, bana ağzı Taşkent'e, mağım bu masa hazır yaş gitmez mi? Mağım 9 seneyi var. Lekin muhluslarım benden yüzü görüşme gereken de bana bana Nava Kanal 14'te koşuldu yazı oldu. Bir 5-6 madde ifirge etti bütün acı. Sputnik'e çıkış edin. Bütün dünya koru yaptı. İçtimai tarılmakla arkalı, internet arkalı. Bütün dünya koru yaptı. Koşularımızı işte yaptı. Yüzlerine yazıldım.
sevdim degan so'zlari yuzlariga oldi. Yoshni ko'rgan oy misoli bular ijroda xarob bo'lgan hol ahvoli bular senga bermoqchi bo'lgan bir savoli bular sevdim degan so'zlari so'zlariga yozibdi. Sevdim degan so'zlari so'zlariga yozibdi. Kechalari beorom bearom bolib osmonidagi yulduzlari bearom senga asrab saqlagan dil so'zlari bearom ishq so'zi hayotdagi bizlarga yozibdi. Ishq so'zi hayotdagi bizlarga yozibdi. Sevdim degan so'zlari ko'zlariga yozibdi. Sevdim degan so'zlari ko'zlariga yozibdi. Ko'p qo'shiqlaringiz ham televideniye orqali ham radio orqali muxlislarimizga yetkazilgan. İlk bor qaysi qo'shig'ingiz radio yoki televideniyada namoyish etilgan? O'zbekiston radiosidan birinchi efirga ketgan qo'shiqlarim mana bu Xalq qo'shig'i yordam qo'shiqlarim. Oqqa buta. Shu balla bilan Toshkentli balla bilan hamkorlik qilgandan keyin ularga bo'lmoq bo'lsa chiqqan. Shular yozilganda davraga qizlar keladi degan qo'shiqlarim yozilgan. Yozilgan. Intizor turibman qo'lingda, qo'yda abdozim mashallah. Yani şu koşullarım yazılgan, yakşı yigit digen koşullarım yazılgan, kele yarım digen koşullarım yazılgan. Kılana her bittesine benim 10 saat, 20 saatler vaktim gitken şu koşullarım yazıldı. Daha şu halde gelip, altın kanka kredigen halde gelince. Kaçı vaktim gelgen, bugün tayar geldik yapmam, oradan gelmem. Taşkent'den banka vakt verişken, orası stüdyanı, bank kırıp stüdyanı kırıp falan yazgan mı? Çünkü mehnatdan qochmaydigan uzun ishimga qiziqqan odam bo'ldim. Mana yaqinda mana Ozodlik radiosining intervyusi oldida markazlari shaharlar vakili. Men qiziqib so'radim, bizani uyoqlardan muxlislarimiz ko'pmi desam, Abdurofiga dedi, o'zbeklar o'zidan dedi 20 million odam inson dedi chet mamlakatlar deb aytdi. Amerika, Yaponiya, Koreya, qaysi davlatlarda bo'lgan qat'iy nazar 20 million registr sabga olunarken de, o'zbeklarni o'zidan 20 million odam boshqa davlatlar deyilgan. 20 million odam. Minglab emas, millionlab odam. Ustoz, sizni nafaqat qo'shiqlaringiz, balki bugun siz bilan bo'layotgan suhbatimiz ham o'ylaymanki, haqiqiy san'at ixlosmandlariga bir ma'naviy oziq bo'ldi deb o'ylayman. Va ko'rsatuvimiz yakunida sizdan yana bir Gulbiryon Chamanbiryon qo'shig'ingizdan ozgina xirgoyi eshitsak, boisi men mana shu qo'shig'ingizni juda ham yaxshi ko'raman. Kezi kelganda o'sha qo'shig'ingiz televideniye orqali namoyish etilsa yoki radio orqali eshitilsa, o'zim yakka bo'lganimda raqsga ham tushib ketaman. Shuning uchun shu qo'shig'ingizni ozgina xirgoyi qilib bersangiz. Chaman ichinda bir gul, Gulbiryon Chamanbiryon. Yana bir marta hammalaringni 2019 yil yangi yil bilan tabriklayman. Hammalaringga baxt saodat yor bo'lsin. Sarvi sanov varmidir? Soch bir yon, suman bir yon.
Sali salav varmıdır, saç bir yan, suman bir yan. Rahmat ustoz, haliyam ovozingiz chiroyli. Ustoz, ko'rsatuvimiz so'ngida dilkar suhbatingiz uchun Uragandan televideniyasi nomidan, qolaversa muxlislarimiz nomidan chin ko'ngildan minnatdorchilik bildiraman. Yana bir bor aytib o'taman, muhtaram prezidentlarimiz, janob oliylari Emomali Rahmon va Shavkat Mirziyoyevlarni oqilona siyosatlari tufayli tojik o'zbek xalqlari do'stligi yanada mustahkam bo'ldi. O'zingiz ta'kidlab o'tdingizki, xudo xohlasa O'zbekiston Respublikasida xalqlar do'stligi saroyida katta konsert dasturingizni namoyish etasiz. Mana shuni taklif bo'lyapti-da, yaqinda shuni televideniyaga chaqirishdi. Assalom O'zbekiston. Shunda shuni taklif bo'ldim. Men aytdim qilaman. Xudo xohlasa sizdan ajoyib qo'shiqlar. Men oldin qilganman-da bu ishlarni. Men yana qila olaman shu ishni. Men endi bunga bir yil tayyorgarlik qilaman, lekin qancha mehnat bo'lsa qilaman, lekin qilaman. Aziz muxlislar, kirib kelayotgan 2019-yil barchangiz uchun barakali va omadli bo'lishini tilayman. O'rta Osiyo bulbuli nomiga sazovor bo'lgan ustoz san'atkorimiz Abdurauf Olimov bilan bo'lgan suhbatimiz sizga yangi yil tuhfasi desak xato qilmaymiz. Azizlar, ustoz san'atkorimiz ta'kidlab o'tdilar, ikki mamlakat o'rtasidagi do'stlik rishtalari yanada mustahkam bo'lsin va sizlarni ustoz san'atkorimizning yangi konsert dasturida 2019-yilda nasib qilsa xalqlar do'stligi saroyida kutib qolamiz. Omon bo'ling azizlar. Hammaga yangi yil omad olib kelsin. 2019-yilda hamma baxtli bo'lsin. 2018-da ushalmagan orzulariga yetsin. Yangi yil bilan hammani tabriklayman. Kelayotgan yangi yil omadli kelsin. Bozor kollektivlariga ham rahmat. Mana yaxshi sharoitlar yaratib berdi. Hammaga yangi yil omadli kelsin.